Hop, Jasur polvon, tayyormisiz? Hop, vaqtlar boshlash tayyormiz. 3 2 1 boshlandi. Mana kuzatuvchilar, mana e'tibor berib turing. Hozir Jasur polvon hozir mana hozir yangi nasib qilsa yutuq egasi bo'ladi. Shu yerga qo'yib qo'yganmiz mana yutuqlarni. Zo'r tishlayman birinchisini. 2 marta tishlasin. Endi vaqtimiz 17 soniyasi o'tdi. Ha, Jasur. Давай. Qolganlar qo'llab-quvvatlab turamiz, qolgan mehmonlar. Ha, Jasur. Rekord Yana bitta o'rnatib qo'y. hayda. Tishla endi. Ikkita tishlasang ketdik. Ha, Jasur. Hop. Zo'r. Ye. Ha, Jasur. Necha bo'ldi qahramon aka? Vaqtimiz mana ko'rishingiz mumkin 44 o'tdi, 46, 47. Bitta Tishla. yuboraver nimasini. Ha, Jasur, давай. Давай tishla endi. Bo'l. 10 sekund bor. Hop. Hop. Vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Lekin qurut ozgina qolib ketdi. Yaxshi. Keyingi ishtirokchisiz bo'lishingiz mumkin. Albatta sizni kutamiz.